Tarixdagi eng sirli shaxslar. Inson ajoyib muvaffaqiyatlari yoki biror jasorati bilan tarixda qolishi mumkin. Biroq taqdiri haqida hech narsa ma'lum bo'lmagan odamlar ham mashhurlikka da'vo qilishga haqli. Bugungi lavhamizning qahramoni ana shunday insonlardan biri. Siz bilan Ekspert Media. Bugun sizga tarixdagi eng sirli ayol haqida gapirib beraman. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga a'zo bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'taman. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Izdalentdan kelgan ayol. Hayotda shunday sirli odamlar borki, olimlar haligacha ularning taqdiri haqida turli taxminlarni olg'a surish bilan band. Izdalentlik ayol voqeasi alohida e'tiborga molik. 1970-yilning noyabr oyida Norvegiyaning Izdalent vodiysida jasadi topilgan ayolga shunday nom berishgandi. Politsiya shu atrofdan uyqu dorilari solingan bo'sh paket, bir shisha spirtli ichimlik, benzin hidi anqib turgan ikkita idishni, kumush qoshiq va butunlay yonib ketgan pasportni topdi. Huquq targ'ibot idorasi xodimlari ayolning shaxsini aniqlay olmadi. Biroq ular voqea sodir bo'lishidan ancha oldin marhuma temir yo'l vokzalidagi buyum saqlash kamerasiga ikkita jomadon tashlab ketganini surishtirib bildi. Ularda yorliqlari kesib olingan kiyimlar, kumush qoshiqlar, yasama sochlar, bir nechta ko'zoynak, sirli shiferli yon daftarcha bor edi. Mutaxassislar shiferlarning faqat bir qismini ocha oldi. Buning natijasida tergov sirli ayol dunyo bo'ylab 9 xil taxallus ostida sayohat qilgan degan xulosaga keldi. 2018-yilda tadqiqot qurbonining tishlarini izotopik tahlil qilib, ayolning bolaligi avval Germaniyada, keyin esa Fransiyada o'tganini aniqladi. Nihoyat tahlil tufayli tergovchilar ayolning fotorobotini tuzishdi. Ularning muvaffaqiyati shu bilan tugadi. Tergovchilar ayolning shaxsini aniqlashga yordam beradigan ehtimoliy qarindoshlarini hozircha aniqlay olmadi. Bir taxminga ko'ra, u josus va shuning uchun uni yo'q qilgan bo'lishlari mumkin. Agent 355. Josuslar, ular doim sirga o'ralgan bo'ladi. Agent 355 buning yorqin namunasidir. U Norvegiyada topilgan ayoldan bir necha asr oldin yashagan yana bir sirli ayoldir. Agent 355 yoki Lady 355 18-asr oxirida mustaqillik uchun olib borilgan urush paytida AQShning bo'lajak birinchi prezidenti Jorj Vashington uchun ishlagan ayolning kodli nomidir. Ayolning haqiqiy ismi haligacha ma'lum emas. Agent 355 o'sha paytda Britaniya bilan jang qilgan mustamlakachilarga Britaniya armiyasi haqida muhim ma'lumotlarni yetkazib turgan deyishadi. Axborot olish usullaridan biri oddiy muloqot edi. Agent 355 Nyu-Yorkdagi ziyofatga boradi. Bu yerga Britaniya razvedkasi boshlig'i Jorj Andre tez-tez kelib turardi. U doim mast bo'lardi va 355 agentga pistirma, hujum va qo'poruvchilik rejalari haqida muhim tafsilotlarni aytib bergan. Agent 355 bu ma'lumotlarni Vashingtonga jo'natardi. Shu ayol tufayli mustamlaka qo'shinlari urushda g'alaba qozonishdi. 355 agent tufayli amerikalik general Benedikt Arnoldning xiyonati va fransuz marshali Rashambom otryadining qutqarilishi fosh qilingan deb aytiladi. Ba'zi tarixchilarning ta'kidlashicha, agent 355 AQShning mustaqillik uchun bo'lgan urushdagi g'alabasiga eng katta hissa qo'shgan. Afsuski, amerikaliklar kimga rahmat aytishni bilishmaydi. Super josusning shaxsi hozircha oshkor etilmagan. Bir taxminga ko'ra, 1780-yilda homilador bo'lgan sirli xonim hibsga olinib, qamoqxona kamerasiga joylashtirilgan va tug'ish paytida vafot etgan. Biroq bu taxmin xolos. Monika Libao. Har biringiz o'z o'tmishingiz haqida bilishingizga ishonchim komil. Ota-onangiz kimligini, qachon va qayerda tug'ilganingizni va aslida kim ekaningizni yaxshi bilasiz. Monika Libao butunlay boshqa voqea. Bu odam hayotda borligidan xabardormiz va agent 355dan farqli o'laroq uning ko'rinishi qanaqa ekanini bilamiz. Uning aslida kimligi ham ma'lum. 16 yoshiga qadar u onasi Birma va otasi Pablo oilasida yashagan. Keyin Birma 20 yil avval, ya'ni uni tug'ilishidan oldin bashadonni olib tashlaganini bilgan.
Demak, Birma Monika'nın onası emas. U Monika'nın savollariga seni aslida katta opang tuqqan deydi. Birma'nın tushuntirishiga ko'ra, qiz o'shanda 19 yoshda bo'lgan va bolani o'zi tarbiyalay olmagan. Shunday qilib, Birma chaqaloqni o'ziga olgan. Biroq Monika'dan bir necha yosh katta bo'lgan opasi onaning gaplarini tasdiqlamagan. Monika Birma bilan Pablo'ni uydan chiqib ketdi va o'zining tug'ilganlik haqidagi guvohnomasini topishga muvaffaq bo'ldi. Unda ko'plab bir-biriga mos kelmagan ma'lumotlar va tafsilotlar aralashib ketgan. Monikani bolaligida politsiyadan yashirishgan. Hatto sudyalar ham uning tug'ilishi bilan bog'liq ma'lumotlarni topisha olmadi. Aftidan qizni bolaligida o'g'irlab ketishgan bo'lsa kerak. Monika haligacha kimligini, ota-onasi kimligini, haqiqiy ismi nima ekanligini bilmaydi. Lori Erika Raff. Lori Erika Raff ham shunga o'xshash voqea qahramoni. Uning kimligini ham hech kim bilmaydi. Biroq bu faqat uning aybi. Bu qissa Lori Erika Kennedy Blake Raffga turmushga chiqishi va uning sharafini olishi bilan boshlandi. Lori o'zini shubhali tutdi. Ammo oldida ko'rinmaslikka harakat qildi. Blake uni gapiga ko'nib, to'yni qarindoshlarsiz o'tkazishga rozi bo'ldi. Keyinroq Lori Blake'ni uzoqroq joyga ko'chib o'tishga ko'ndirdi. Lori hech qachon o'tmishi haqida gapirmagan va o'zini juda g'alati tutadi. Ma'lum paytdan so'ng Blake ajrashish uchun ariza beradi va Lori o'z joniga qasd qiladi. Ayolning o'limidan so'ng dahshatli tafsilotlar paydo bo'la boshladi. Barcha javoblar Lori'ning seyfida saqlangan. U hayoti davomida uni ehtiyotkorlik bilan qo'riqlagan va uni yoniga hech kimni yaqinlashtirmagan. Ma'lum bo'lishicha, Lori uning haqiqiy ismi emas. Ilgari bu ayolni Becky Sue Turner deb atashgan. Becky Sue Turner 2 yoshda yong'indan vafot etgani hamma narsani chalkashtirib yubordi. Lori vafotidan 6 yil o'tib, uning ota-onasi deb taxmin qilingan odamlarni topishga muvaffaq bo'lishdi. Ular qizning haqiqiy ismi Kimberly Maclin ekanligini va u yangi o'gay otasi bilan til topisha olmagani uchun uydan qochib ketganini aytishdi. Ammo Lori aslida kim bo'lgan? Lori Erika, Becky Sue yoki Kimberly mi? Bolaligi qanaqa o'tgan va ota-onasi kim bo'lgan? Aftidan endi bu haqda hech kim hech qachon bila olmaydi. Xonim buvi. Amerika juda ko'p sirli shaxslarni taniydi va Lori Erika Raff ular ichida eng oxirgisi emas. Ularning ichida hammadan ham xonim buvi juda sirli hisoblanadi. 1963-yilda Jon Kennedyni o'ldirilishi haqidagi shov-shuvli voqeani eslang. Ushbu hodisaning o'zi va u bilan bog'liq barcha narsalar juda sirli. Xonim buvi kimligi aniqlanmagan ayolni shunday deb nomlashgan. U AQSh prezidentining o'ldirilishini suratga olgan bo'lishi mumkin. Bu xonim boshiga rus kampirlarga o'xshab ro'mol tashlab olgani uchun unga xonim buvi deb shartli nom berishgan. Mana bu suratda ayol voqea joyidan sal narida o'tib ketayotgan kortejga qarab turibdi va uni qo'lida kamera bor. Ko'plab nazariyotchilar ayol prezidentning o'ldirilishi lahzasini yaqin yerdan turib suratga olishga muvaffaq bo'lganiga ishonch komil. O'q otilgandan so'ng ham ayol suratga olishni davom ettirdi. Shundan so'ng u ko'chani kesib o'tib olamonga qo'shilib ketgan. Qotillik ro'y bergandan so'ng huquq targ'ibot idoralari aholiga murojaat qilib o'sha kuni olingan barcha suratlar va videolarni taqdim etishni so'rashgan. Biroq ularni orasida ro'molli ayol suratga olgan lavhalar yo'q edi. FBRda bo'lgan barcha lentalar orasida bu ayol joylashgan yerdan olingan birorta ham kadr bo'lmagan. Bu ayol kim edi va u chindan ham muhim nimanidir suratga olganmidi? Bu haligacha noma'lum. FBRning bir taxminiga ko'ra, ular xonim buvini topishgan, lavhalarni olgan va keyin uni yo'q qilgan yoki bu voqealarni birovga aytsa, oxiri yomon bo'lishini ta'kidlab, unga tahdid qilishgan. Bu taxminlar xolos. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu ayol kim bo'lgan? O'tkinchimi, professional fotosuratchimi, agentmi yoki shunchaki oddiy bir insonmi? Fikringizni sharhlarda yozing va tomosha qiling. Oldinda sizni tarixdagi eng sirli odamlar kutmoqda. Samirtonlik odam. Izdalenlik ayol esingizdami? Samirtonlik odamning ham taqdiri unga o'xshab ketadi. Shu sababli uni tarixdagi eng sirli kishi deb atash mumkin. Uning jasadi 1948-yilning 1-dekabrida Avstraliyaning Samirton qumloq sohilidan topilgan.
Sud tibbiyot ekspertizasi jasadni o'rganishni boshlaganida ular boshi berk ko'chaga kirib qoldi. Marhum haqida deyarli hech narsa deyisha olmasdi, chunki dalillar yo'q hisobida edi. Uning kiyimlaridagi barcha yorliqlar kesib olingan, yonida hech qanday hujjat yoki hamyon yo'q. Soqoli silliq qilib olingan. Agar tishlarining tahlili izdalentlik ayolga yordam bergan bo'lsa, bu voqeada tishlarining tahlili umuman hech narsa bermadi. Samirtonlik bu kishining yonida sigaret, bir quti gugurt, bir quti saqich, taroq, avtobus chiptasi, poyezd chiptasini topdilar. Ko'rinib turibdiki, dalillar bor, lekin bu yetarli emasdi. Kriminalistlar bu odam kim bo'lganini tushunishmadi. Patologanatomlar o'limning aniq sababini aytib bera olmadilar. Oradan bir muncha vaqt o'tgach, samirtonlik odamning yonidan tamshut degan yozuvli bir parcha yirtiq qog'oz chiqqach, ish yanada murakkab tus oldi. Buni tugadi yoki tamom bo'ldi deb tarjima qilish mumkin. U nima edi? Biror kishi o'limidan oldin qoldirgan ishoramı yoki kimgadir xabarmı? 70 yildan ortiq vaqt o'tsa-da javob yo'q. Esingizdami? Videoning boshida men hatto taqdiri haqida hech narsa ma'lum bo'lmagan odam ham mashhur bo'lishi mumkinligini aytgandim. Uni noma'lum isyonchi yoki tankchi deb atashadi. Hozir shu haqida gaplashamiz. Noma'lum isyonchi. U 1989-yilning iyun oyida Xitoydagi Tiananmen maydonida bo'lib o'tgan voqealar sababli butun dunyoga mashhur bo'ldi. Aksiya ishtirokchilari talabalar bo'lib, ular mamlakatda demokratik islohotlar o'tkazishni talab qilishgandi. Bir necha hafta ichida bu harakat qo'zg'alonga aylandi. Hukumat uni bostirishga qaror qildi. 1989-yilning 5-iyunida tanklar kolonnasi Tiananmen maydonini tashlab chiqayotgandi. Lekin buni uddasidan chiqisha olmadi. Qo'liga to'r xalta tutgan noma'lum shaxs kolonna ro'parasida turib, uni yarim soatcha ushlab turdi. Vaqti-vaqti bilan tanklardan uzoqlashar, hatto yonida turgan tank ustiga chiqib oldi. Yarim soatdan keyin maxsus idora xodimlari noma'lum erkakni olib chiqib ketishdi. Hozircha bu odam kim ekani aniq emas. Garchi uning shaxsi aniqlanmagan bo'lsa-da, u Times jurnalining yozishicha 20-asrning eng nufuzli odamlari ro'yxatiga kiritilgan. Noma'lum isyonchining surati butun dunyoga tarqaldi va isyonchining o'zi ozodlik hamda zulm bilan kelishmovchilik ramziga aylandi. Li Cinyun. Xitoy juda ko'p sirli odamlarni biladi va Li Cinyun ulardan biri. Noma'lum isyonchining vatandoshi o'zining yoshi bilan dunyoni larzaga keltirdi. Turli manbalarga ko'ra, u 256 yil umr ko'rgan. U taxminan 1677-yilda tug'ilgan va 1933-yilda vafot etgan. Li Cinyun voqeasini yaxshiroq tushunish uchun eshiting. U buyuk Pyotr bilan deyarli teng edi. Bu odam Rossiya imperiyaga aylanganda tug'ilib, imperiya o'rnida sovet hokimiyati o'rnatilganiga bir necha yil bo'lganida vafot etgan. Bir necha davrlarni boshdan kechirish bu misli ko'rilmagan voqea. Balki bunda qandaydir sirlar bordir. Li Cinyunning o'zi ta'kidlaganidek, uzoq umr ko'rish uchun yurakni tinch saqlash, toshbaqa kabi o'tirish, kaptar kabi tetik yurish va it kabi uxlash kerak. Hayotga bunday yondashuvdan tashqari, bu odam qarilik boshlanishining oldini oladigan tog' dorivor giyohlarni iste'mol qilgan. Li Cinyunning tug'ilishi haqida hujjatlashtirilgan manbalar yo'qligi sababli, uni tarixdagi eng keksa odam sifatida rasman tan olishning iloji yo'q. Ko'pchilik uning hikoyasini afsona deb hisoblab, uning shunchalik uzoq yashaganiga shubha qiladi. Ba'zi odamlar Li Cinyun bir shaxs emas, balki Xitoylik keksa odam va donishmandning umumiy qiyofasi ekanligiga ishonadi. Lekin shunga qaramay, ko'pchilik shunaqa odam bo'lganiga va chindan ham 2 asrni yashab o'tganiga ishonadi. Kasper Hauser. Agar Li Cinyun rostdan ham shunday uzoq umr ko'rgan bo'lsa, unda Kasper Hauser davrida yashagan. Garchi bu sirli shaxslarning hayot yo'li bir-biri bilan kesishmagan bo'lsa-da, Kasper Hauser tarixda sirli topilma va 19-asrning asosiy sirlaridan biri sifatida qolgan. Uni 1828-yilda Germaniyaning Nuremberg ko'chasida ko'rishgan. Kasper politsiyaga hech narsa deya olmadi va faqat ismini yozdi. Barcha savollarga u yo bilmayman yoki otamga o'xshab otliq askar bo'laman deb javob berdi. Bu topilma kimligini tushunish uchun politsiya Kasperni yonini tintib ko'rdi.
va ichiga xat solingan ikkita konvertni topdi. Birinchisini bolaning vasiysi yozgan bo'lib, u Kasperni 1812-yili noma'lum ayol uni tarbiyasiga tashlab ketganini va bola o'sha paytdan beri yer osti zindonida saqlanayotganini hamda butun umri davomida hech qachon uydan tashqariga chiqmaganini yozgandi. Xatda yigit otliq askar bo'lishni istashi aytilgan. Ikkinchi xat o'g'li bilan xayrlashishdan oldin Kasperning onasi tomonidan yozilgan. Ayol Kasperning otasi o'lganligini va bir o'zi bolani katta qilishga qurbi yetmasligini, o'g'li 17 yoshida otasi xizmat qilgan otliqlar polkiga borishi lozimligini yozgandi. Yevropa bolasi nomini olgan bu yigitcha juda g'alati va odamovi edi. Zindonda o'tgan yillar salbiy ta'sirini ko'rsatgandi. U faqat qora non yeb, suv ichardi. Hamma odamlarni o'g'il bolalar, jonivorlarni esa otlar derdi. Kasper jamiyatga tez moslashdi. Bir necha yil ichida bir nechta tilni o'rgandi, bir nechta vasiyna almashtirdi va ko'p foydali saboqlarni o'zlashtirdi. Afsuski, 1833-yilda Kasper noma'lum shaxsning hujumi paytida vafot etdi. Balki uzoqroq yashasa, o'zining sirli hikoyasini batafsilroq aytib berarmidi. Hozircha esa u sayyoramizning eng sirli odamlardan biri bo'lib qolmoqda. Kasperning DNKsini o'rgangan zamondoshlarimiz ham bu yigit aslida kim ekanini aniqlay olishmadi. Sizningcha, Kasper Hauser va bugungi lavhaning boshqa qahramonlari kimlar bo'lganini sharhlarda yozib qoldiring. Video sizni qiziqtirgan bo'lsa, like bosib, Expert Mediaga obuna bo'lishni unutmang. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Ko'rishguncha do'stlar.